Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, bugun mana ko'ryapsizlar, Denovda qor dahshat yog'yapti. Soat ham 4 bo'lib qoldi. Mana shunday sovuq paytiga mana Surxondaryo viloyati Denov tumanida svet yo'q. Aynan bizning mahallaga, aynan mana shu eng markazga svet yo'q. Bu nima deyish mumkin bunga? Mana o'zlaring ko'ringlar. Biz ko'chaga chiqdim, ko'chaga it ham yo'q. Odam zo'rqa majburdan odamlar yuribdi. Lekin yo'q. Hozir mana sizlarga mana ko'rsatadigan bo'lsa, mana choraha bor bu yerda, svetofor bor. Soat 12:30 edi mana. 4 soatdan beri svet yo'q. Bu sovuqqa nima qilish kerak odamlar? Nima o'lish kerakmi sovuqda? Ha? Denov tumanidagilar. Nima o'laylikmi senlarni deb? Pulini to'lab qo'yganmiz ortig'i bilan. Insof bormi? Insof. Bu narsa bir marta yo ikki marta bo'lsa hech kim gapirmaydi. Mayli texnik nosozlik nimadir bo'pti deysiz. Har doim shunaqa. Shunday ham bo'ladi. Masal insof kerak-da odamga, insof kerak. Kim nechtani uyiga chaqaloqi bor, boshqasi bor, o'tizi gazni bermayapsizlar. Yana svetni ham o'chirib qo'yganlaringiz. Insof bormi? Insof? Birinchi marta bo'lsa ham mayli edi. Har doim shunaqa, yana shaharni o'rtasi. Xudodan qo'rqinglar.